Yaxshiroq bor, yaxshiroq bor. Dadam bilan gaplashyapman. Men bemalol olaver videoga. Mana, Alo. mana. Ko'rdilaring? Videoga olish turganibdi. Sharmanda. Mana. Ko'rib qo'y tarbiyasini. Yurgan ekansan deb pul to'ldim deb. Ha, sho'ring sening, sho'ring. Jim Jalol, jim. Hozir dadasini telegramga jo'natamiz. Mana kelinim kelib, biz ovqat yeb o'tirsak, mana shunaqa qildi. Mana ko'ringlar. Mana kelinning oqibati. Mana. Ko'rdilaringmi? Hozir dadasi bilan gaplashdim. Dadasi olib kelib tasha qizimni deyapti. Lekin kelinim bormayman deb o'tirdi. Dadam uyiga kirgizmaydi deb o'tiribdi. Mana. Ana ham oshim deyapti, ham boshim deyapti. Ko'rdilaring? Ha, Xudo shunaqa kelindan saqlasin. Xudoyo u dunyoda javob berishini o'ylasin. Bu dunyo qiziq dunyo deyapti hozir. Yeganini bilib, ichganini bilib. Yig'ishtirma. Hozir otasi kelaman deydi. Keladi hozir otasi. Ko'rsin bolasining haqlarini. Kesincha bir Hozir Hamza haligi xazina mahallasiga tashlaydi. Dedilar-ku, erkakman dedilar. Boqaman, boqaman dedi-ku. Bularniki ko'rmagan shekilli erkak bilan ayolning farqiga bormaydi shekilli, faqat erkakmi, erkakmi deydi. Ularning xotinlari erkakni farqiga bormasa kerakdir-da. Olaver, burning oqib og'zingga tushib ketmasin, ehtiyot bo'l. Burning oqib ketmasin. Joni dilim mening. Asal qizim qani? Shirin nanay nay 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 nanay nay nay nanay nay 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 nanay nay.